Assalomu alaykum do'stlar. Hammalarimiz bilganimizdek mandat chiqdi. Mandat javoblari chiqqandan keyin ko'pchilikda savol tug'ilyapti. Hozir 3-chi bosqich boshlandi. Endi 3-chi bosqich jarayonlari qanday bo'ladi? Mandat javoblari chiqar va uni javoblari qanday bo'lganligi haqida menimcha hamma ma'lumot oldi. Agar kimdir hali ham bu haqida ma'lumotga ega bo'lmasa, o'zini natijalari qanday degan o'qishga kirdim yo'qmi? Bilmagan bo'lsa, mana bu yerda, mana bu videoda, mana o'ng burchakda chiqib turgan videoda tanishtirib o'tganmiz. Mana shu video orqali tanishib chiqishingiz mumkin. Demak, umuman o'z natijasini bilish bo'yicha bugun gaplashmaymiz, balki natijani bilgan holda bu yo'lga qanday harakat qilishlik haqida bugun gaplashib o'tamiz. Aynan o'qishga kirganlar bu yo'lga nima qilishadi yoki o'qishga kira olmaganlarda qanday usullar bor, hali ham kirishga qandaydir imkon bormi, yo'qmi? Mana shular haqida bugun gaplashib o'tamiz. Ovozim uchun uzr so'rayman, ozgina mana shunday ahvolda gapirishga majburman. Sizlarga tushunarli bo'ladi deb umid qilaman. Birinchi o'rinda o'sha abituriyentlikdan talabalikka qabul qilinganlar uchun tushuntirish berib o'tamiz. Mana ko'pchilikda misol uchun mana bunday ko'rinishdagi natija keldi. Ko'pchilikni xursand qilgan mana shunday natija. Bu yerda mana pastda yozib qo'yilgan to'lov kontrakt asosida qabul. Ya'ni to'lov kontrakt asosida qabul qilinganlar endi talaba bo'lishgan yoki kimgadir mana shunday yozuv grant asosida qabul bo'lgan bo'lishi ham mumkin. Bular ham eng menimcha baxtli abituriyentlar hozirgi kunda. Demak, kontrakt ham yomon emas. Bu yildan eslatib o'taman, faqat 1 yilga beriladi. Siz to'lov kontraktga kirgan holda keyingi yilda grant asosida o'qishingiz ham mumkin. Yoki aksincha, grantga kirgan holda birinchi kursni tugatib, ikkinchi kurs bo'lganingizda grant emas, kontraktga tushib qolishingiz ham mumkin. Bu hammasi o'zingizning o'qishingizga bog'liq bo'ladi. Shuning uchun asosiysi o'qishga kirib olganingizdan xursand bo'lishingiz kerak menimcha. Keyinchalik bu o'zgarish ham mumkin. Endi kirish jarayonida mana bunaqa sariq ko'rinishda belgilangan, bu degani siz aynan mana shu ta'lim yo'nalishiga, oliy ta'lim muassasasining mana shu yo'nalishiga kirgansiz degani. Ya'ni masalan, mana bu abituriyentimiz Qarshi irrigatsiya va agrotexnologiyalar institutining suv xo'jaligi yo'nalishiga kirganlar. Qolgan yo'nalishga, demak, endi o'qish imkoni yo'q, faqat mana shu birinchi yo'nalishga o'qishlari mumkin. Bu haqida avvalgi videomizda ham tushuntirib o'tganmiz, yana bir bor eslatib o'tyapman. Yoki bo'lmasa, mana bu talaba abituriyentimizda ham mana tanlagan 5 ta yo'nalishidan faqatgina o'sha 5-inchisiga ballari yetgan, ya'ni Toshkent davlat transport universiteti buxgalteriya hisobi yo'nalishiga o'qishga kirganlar. Shuning uchun aynan mana shu 5-inchi yo'nalish sariq bilan belgilangan. Bu degani mana shu yo'nalishga o'qishga kirganlar degani. Bu narsalarni nega aytayapman? Chunki o'qishga kirgan abituriyentlardan ko'pchilik savol tushgan. Endi biz nima qilamiz? Qanday ishlarni amalga oshirishimiz kerak degan. Shuning uchun bu narsani ko'rsatib o'tayapman. Demak, o'qishga kirgan, ya'ni talaba sifatida qabul qilingan, to'lov kontrakt bo'ladimi, grant asosida bo'ladimi? Albatta, o'sha o'qish boshlangandan keyin 4-sentyabrdan o'qish boshlanadi. Aynan 4-sentyabrdan o'sha o'zlari mana shu belgilangan oliy ta'lim muassasasiga borishlari kerak bo'ladi. Ya'ni misol uchun mana transport universiteti bo'lsa, transport universitetiga yoki boya ko'rsatganimizdek Qarshi muhandislik instituti bo'lsa, o'sha yerga borishingiz kerak bo'ladi. Borganda asosiy nima bizga muhim kerak bo'ladi? Demak, o'qishga kirgan bo'lsangiz, o'zingiz bilan albatta pasportni olvaling yoki o'sha ID karta. Hozirgi kunda kimda agar eski biometrik pasport bo'lsa, biometrik pasport yoki ID kartasi bo'lsa, ID kartasi bilan, demak, o'sha talabalarga xos kiyingan holda o'z o'qish muassasasiga, oliy ta'lim muassasasiga borish kerak. Iloji bo'lsa, shart emas, lekin iloji bo'lsa, qayd varag'asi, o'sha shaxsiy kabinetdagi qayd varag'ini yuklab olgan holda oborsangiz o'zingizga qulay bo'ladi. Shu bilan bemalol o'sha o'zingizni kerakli joyga uchrashingiz oson bo'ladi. Shuning uchun tavsiyam, pasport bilan birgalikda yoki ID karta bilan birgalikda o'sha o'zingizni shaxsiy kabinetingizdagi qayd varag'ingizni chiqargan holda yoki shunchaki o'sha elektron holda olib borsangiz ham bo'ladi va qolgan jarayonlarni o'sha o'qish jarayonida sizga tushuntirishadi. Boshqa narsa shart emas. Menimcha bu narsalar tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Endi esa afsuski, baribir kirganlar orasida o'qishga kira olmagan
abituriyentlar ham bor. Mana bunday qizil yozuvlik talabalikka tavsiya etilmadi yozuvi chiqqan abituriyentlar ham bor. Bular nima qilishlari kerak? Bularga men tushuntirib o'taman. Demak, birinchi o'rinda nima qilishlari kerak? Endi o'sha talabalikka ona tavsiya etilmagan abituriyentlar nima qilish kerak? Birinchi o'rinda tekshirib ko'ring, sizda super kontraktga kirish uchun imkoniyat bormi, yo'qmi, shuni bilib ko'ring. Buning uchun nima qilamiz? O'sha mandat.uzbb.uz saytiga kiramiz. Bu sayt manzilini, demak sayt manzilini ushbu Telegram kanalimizga ham qoldirganmiz. Telegram kanalimizda muntazam yangiliklarni berib boryapmiz. Undan tashqari bu yerda Telegram kanalimizga kirgan holda bu yerda bizga murojaatlarni yo'llashingiz ham mumkin. Demak, to'liq ma'lumotlar mana murojaat qilish uchun botlar haqida ma'lumot berganmiz. Undan tashqari mandat. Demak, mana topshirgan yo'nalishlarda ko'ramiz. Birinchi asos yo'nalishda demak o'tish balli davlat granti 1.5805, to'lov shartnomada 1.29. Agar mana shu 1.29 dan bizni olgan balimiz 4 balgacha kam bo'lsa, misol uchun 1.16 olgan bo'lsak yoki 1.17 ball olgan bo'lsak, bu yerga ham demak biz kamroq summa to'lagan holda, misol uchun agar 4 balgacha kam bo'lsa to'lov shartnomaning masalan 12 millionni 4 barobari, agar 3 balgacha bo'lsa 3 barobari, 2 balgacha bo'lsa 2 barobarini to'lab ham siz talaba bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni o'sha belgilangan miqdordagi katta super kontrakt summasini to'lashingiz shart emas. Aynan faqatgina 2 barobari yoki 3 barobarini to'lash orqali ham siz talabaga aylanishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa mana 4-chi yo'nalishda ham 1.12.3. Demak, sizda mana 1.8 yoki 1.9 ballar olgan bo'lsangiz, mana shu yo'nalishda ham demak o'qish imkoniyatingiz bor. O'sha belgilangan to'lovni to'lash orqali. Yo'q, agar balim undan ham past deydigan bo'lsangiz, misol uchun kimdadir 60 ball, 70 ball to'plangan bo'lsa va bu 30 balldan juda ham kam bo'lsa, afsuski ularda faqatgina super kontrakt imkoni qoladi. Super kontrakt jadvali ham bizda Telegram kanalimizda mana yuklangan. Mana bu yerda bosib mana super kontrakt narxlari va kontrakt miqdorlari keltirilgan. Mana shu yerdan ochib tanishib chiqishingiz mumkin. Bu yerda yana o'zingizning yo'nalishingizni, topshirgan yo'nalishingizni ko'rib, bu yerdan turli xil miqdordagi super kontrakt miqdori keltirilgan. 70 million bo'lishi mumkin, kimdadir 51 million, hattoki bu eslatib o'taman, o'tgan yilgi summalar, shuning uchun bu yil 15% yana ko'tarilgan. Shuning uchun buni ham inobatga olish kerak. Mana 136 millionlik yo'nalishlar ham bor. Demak, mana shunday yo'nalishga qarab turli xil summa, 155 millionlik yo'nalishlar ham bor. Mana shu summani to'lagan holda ham siz talaba bo'lishingiz mumkin. Faqatgina balingiz 56.7 dan oshgan bo'lishi kerak. Buni ham esingizdan chiqarmang. 56.7 ball bu minimal o'tish kerak bo'lgan ball. Agar bundan ham kam ball olgan bo'lsangiz, bu summa bilan ham demak talaba bo'la olmasligingiz mumkin. Buni ham 2 barobarini to'lashingizga to'g'ri keladi. Mana bu yerda super kontrakt miqdori oddiy kontraktning 8 barobari ekanligi ko'rsatib o'tilgan. Demak, bu yil esa bundan ham 15%ga ko'proq bo'lishi ko'zda tutilgan. Endi esa agar super kontrakt yoki balingiz juda ham past bo'lsa, sizda texnikum yoki kollejlarda o'qish imkoniyati ham bor. Buning uchun mana bu shaxsiy kabinetingizga kirib olasiz. Bu shaxsiy kabinetga kirish uchun qaysi manzilga kirish kerakligini qoldiraman Telegram kanalimizda. Demak, mana shu orqali kirgan holda myuzbb.uzda xizmatdan foydalanishni bosib, mana bu 3-chi bosqichni tanlashimiz kerak bo'ladi. Bu yerda ko'rib turibsiz, 1-chi bosqich, 2-chi bosqich va 3-chi bosqichni ustiga bosadigan bo'lsak, bizda 3-chi bosqich ochiladi. Demak, 3-chi bosqichni tanlagan holda, demak, mana bu yerda ariza qoldirish yozuvi turibdi. Aynan mana shu ariza qoldirishni ustiga bir marta bosamiz va o'zimizga kerakli, masalan, texnikum yoki kollejni tanlashimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda faqatgina bittagina yo'nalishni tanlashingiz mumkin. Yo texnikum yo kollej, qaysi biri ma'qul bo'lsa o'sha. Demak, mana texnikumni bosgan holda kunduzgi ta'limmi, dual texnikum yoki sirtqimi, qaysi biri ma'qul bo'lsa o'shani tanlashingiz mumkin. Misol uchun kunduzgini tanlaymiz va o'zimizni masalan yashash joyimizga yashash joyimizda yaqin bo'lgan, masalan, mana Zangiota tumani yoki Angren, Marg'ilon, Urganch, demak, mana shuncha yo'nalish
turibdi. Aynan mana shulardan o'zimizga yaqinini xohlasak tanlashimiz yoki mana Toshkentda bo'lsa, Toshkentdan Toshkentda o'qimoqchi bo'lsak, Toshkentni qidirib ko'rishimiz ham mumkin. Mana Toshkent. Mana Toshkent shahar dizayner va texnologlarni tayyorlash texnikumi. Bu yerdagi, demak, texnikumlar aynan sizning yo'nalishingizga mos holda chiqadi. Mana bu yerda bu abituriyentimizda biologiya va kimyo bo'lganligi uchun aynan mana shu biologiya va kimyo fanlariga mos yo'nalishlar chiqadi. Mana oshpazlik yo'nalishi bor ekan Toshkent shahar dizayner va texnologiyalarni tayyorlash texnikumida. Demak, shularni tanlagan holda saqlashni bosib, demak, o'zimiz xohlagan texnikumga ariza topshirishimiz mumkin va buning javobi keyinchalik bizga keladi. Demak, mana texnikumlarga ariza topshirish hali ham ochiq. Bu haqda, demak, Telegram kanalimizda ma'lumot berilgan. Demak, mana Telegram kanalimizda bu haqda ma'lumot berilgan. 18 avgustdan 27 avgustga qadar, demak, biz mana shu texnikum yoki kollejlarni tanlagan holda u yerda o'qishimizni davom ettirishimiz mumkin ariza topshirgan holda. Agar sizda mana bu 3-chi bosqich chiqmayotgan bo'lsa, eslatib o'taman, kimdadir bu ma'lumotlar berilmayotgan bo'lsa, ular offline, ya'ni o'sha o'zlariga yaqin bo'lgan texnikum yoki kollejlarga o'zlari borgan holda ariza yozib ko'rishlari ham mumkin. Albatta, kvota ajratilgan bo'sh joylar bo'lsa, o'sha yerda kirib o'qishingiz ham mumkin bo'ladi. Yoki mana bunday onlayn ko'rinishda topshirishingiz ham mumkin. Demak, azizlar, mana 3-chi bosqich haqida to'liq ma'lumot berishga harakat qildim. Qaysidir joylari balki ismdan chiqib qolgan bo'lsa, savollar berib so'rashingiz mumkin. Mana shu Telegram kanalimizga yozgan holda yoki ushbu video ostidagi kommentariyaga yozib ketishingiz mumkin. Savollaringizga javob berishga harakat qilamiz. Siz so'ragan asosiy savollarga javob berishga harakat qildim deb o'ylayman. Yana bir narsa, ko'pchilikda yana savol tug'ilyapti. 56.7 balldan oshgan bo'lsam ham, lekin men talaba bo'la olmadim. Axir o'tish bali 56.7 edi-ku deyshapti. Aslida bu noto'g'ri tushuncha. 56.7 bu shunchaki sizga maxsus ruxsatnoma degani. Bu narsa hamma 56.7 dan oshganlar o'qishga kiradi degani emas. Chunki bizdagi talabalar uchun mo'ljallangan joylar cheklangan. Hamma abituriyentlarni ham, demak, 56.7 dan oshgan hamma abituriyentlarni ham o'sha qabul qilishga joy yetmaydi. Shuning uchun bu noto'g'ri tushuncha, shuni ham aytib o'tmoqchiman. Faqatgina o'sha qaysidir holatlarda, masalan, ball juda ham tushib ketgan holda bo'lsa, 56.7 dan oshgan holdagina o'qishga kirish mumkin degan narsa bor. Bu degani sizga maxsus ruxsatnoma beradi degani, faqat 56.7 o'qishga kirishingiz uchun. Bu degani hamma ruxsatnoma egalari o'qishga aniq kiradi degani emas. Kvotaga qarab joy bo'sh bo'lsagina kirishi mumkin degani. Shuning uchun bu narsani ham to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Buni ham keyinchalik balki batafsil tushuntirib berarmiz. Savol va murojaatlaringizni yozib qoldiring. E'tiboringiz uchun rahmat.